Jon, mazza qildi tog'da. Shu yana 2-3 kun qolsaydi nima bo'lardi? Jon, men ham siz bilan birga qolgim keladi. Ketgim kelmadi. Yana 1-2 kun mazza qilib dam olardik-a. Faqat ana uydagi chol bor-ku. O'sha chol mashinda jonimga tegib ketdi. Uni bir narsa qilgandan keyin doim birga bo'lamiz, xo'p? Hamma yaxshi ekan. Haligi Buni menga ber. jonim, sizdan jonimni ham ayamayman. Yoqdimi sizga? Buni sizchi? Yaxshi. Oy, hozir bir. Alo. Assalomu alaykum. Da, eshitaman. Shirinxon Mansurova. Ha, manman. Men eriz advokatiman. Ishlaymi? Eriz hamma boyligini Nima? yetimxonaga qoldirdi. Qanaqa qilib? Shundan xabar toping dedik. Voy vijdonsiz. Qayerdagi qalangi qasangilarga hamma pulni, mashinani, uyni xatlab ketibdi. Nima deganing bu? Shuncha vaqtimiz ketdi. Meni ham 2 yil vaqtim shundoq so'nib ketdi. O'zingni bos, o'zingni qo'lga ol. Nimadir yo'li bor, nimadir yo'lini topamiz. Yur jonim. Hammasi yaxshi bo'ladi. Kirib ol, ha? Hozir qilgan ishi uchun javob beradi bu chol menga. Yo o'ldiraman, yoki bo'lmasam javob beradi. Shoshma, jon, shoshma. Nimadir o'ylab topamiz. Advokatlar bor edi-ku. Aqlli bo'l qilaylik. Qarang, bu kishini yotishini o'likka o'xshab. To'xta. Shu yotishlari boshqacha. Berib qo'yamiz, avering. O'libdimi?